Do'stlar, sizlar bilan bugungi mavzumiz qovurg'alararo nevralgiya deb nomlanadi. Ya'ni bu rus tilida mejryoberniya nevralgiya. Demak, qovurg'alararo nevralgiya deganda birinchi navbatda nima tushunish kerak? Birinchi navbatda og'riq tushuniladi. Ya'ni og'riq. Og'riq qovurg'alar orasida og'riq paydo bo'ladi va butun qovurg'alar bo'ylab og'riqning tarqalishi tushuniladi. Demak, do'stlar, og'riq paydo bo'ladi dedik. Og'riq ko'krak qafasining chap tarafidan boshlanadi. Mana shu chap tarafi bizga nisbatan va mana shu chap tarafdan og'riq boshlanadi. Og'riq asosan harakatlangan vaqtda yoki qanaqadir bir ish bilan shug'ullangan vaqtda yuzaga keladi va yurakka tomon harakatlanadi. Yurakka tomon og'riq yaqinlasha boradi. Mana bu yurak ko'krak qafasi va yurak joylashgan joy. Bu paytda ko'krak qafasida xuddi bir murashak harakatlangan, xuddi bir chumoli yurgandek yurak bo'limida og'riqlar va albatta nafas qisishi yuzaga keladi. Bundan tashqari og'riq oyoqlarda ham kuzatilishi mumkin. Ko'plarda shunaqa noto'g'ri tushuncha bo'ladi. Og'riq kuchaygan vaqtda o'ylaydiki, mana deydi, qovurg'am singan deydi. Yoki yuragimda qanaqadir kuchli bir og'riq bo'lyapti, yuragim sabab bo'lyaptimi degan dashlar bo'ladi. Tasavvur qiling, mana shu odam o'tirgan holatda turibdi. O'tirgan holatda turibdi va bu tomonga egilyapti, naqlangan qilyapti. Bir tomon o'ng tomonga chapdi. Mana shu vaqtda og'riq kuchayadi. Undan tashqari og'riq oyoqqa ham berishi mumkin. Oyoqlarga ham og'riq o'tishi mumkin. Va og'riq shunday xarakterga ega bo'ladi, rus tilida aytamiz, jiguchi xarakter. Shunaqa bir kuchli xarakter, chunki u nervlar bilan bog'liq. Va bu paytda yutalganda, aksirganda og'riq kuchayib boradi. Endi bir narsani farqlab o'ring. Agar og'riq haqiqatan yurak kasalidan kelib chiqadigan bo'lsa, ya'ni shu og'riq ko'krak qafasidagi og'riqqa yurak sabab bo'ladigan bo'lsa, nima bo'ladi? Tana rangi oqaradi. Farqlab olish uchun aytayapman, tana rangi oq bo'ladi hamda nafas qisishi yuzaga keladi. Biz uni adushka deymiz. Undan keyin tanani sovuq ter boshlaydi. Ya'ni siz terlay boshlaysiz, lekin tanangizdan chiqayotgan ter iliq issiq emasda, sovuq holatda. Siz uni sezasiz. Va havo yetmayotgandek tuyuladi sizga. Mana hozir yurak stenokardiyasiga yaqinroq bir holatni sizga tushuntirmoqchiman. Ya'ni bu yurak bilan bog'liq, bu nevralgiya bilan bog'liq emas. Farqlab olish uchun aytayapman. Va yurak o'ynay boshlaydi, ya'ni uchashayni sertsibiyani bo'ladi. Yurak uradi, yurak urishi tezlashadi va yurak o'ynab boshlaydi. Undan tashqari insonda qo'rquv hissi paydo bo'ladi. Nimadandir odam qo'rqadi. Hattoki ayrimlarda shunaqa bo'ladi. O'lib qolishdan qo'rqib ketgandek bo'ladi. Hozir o'lib qolaman degan tushuncha bo'ladi ularda. Ba'zan odamlar, kasallar qusadi, jig'ildon qaynaydi. Va eng xarakterli jihati yurak bilan bog'liq bo'lganda og'riq chap qo'lga tomon beradi. O'ng qo'lga emas, adashmang. O'ng qo'lga bermaydi. Chap qo'lga og'riq beradi. Tushunyapsizmi? Mana shu bilan siz yurak kasalligi tufayli kelib chiqadigan og'riq hamda qovurg'alararo nevralgiya bu boshqa narsa. Mana shuni farqlab olishingiz mumkin. Yana bir shunaqa holatlar bor. Praktikamda ham o'tgan. Ter kasalliklari bilan bog'liq. Lutch bu vaqtda kiyimni yechib qaraganingizda, sinimat qilganingizda, yechib qaraganingizda kiyimni tanada siblar yo'q bo'ladi. Bunday paytda to'g'risi doktorga ham murojaat qilgan yaxshi. Kechiktirib o'tirmasdan. Agar yuzda nitroglitserin bo'lsa, atrosiga nitroglitserin ichib yuboring. Ya'ni hozir yurak belgilarini aytdim, mana shu belgilar sizda bo'lsa va nitroglitserin ta'sirida ham og'riq qolmasa, unda bu yurakdan emas. Siz bunday paytda albatta shifokorga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi.